Dolar Andijon moshna bozoridan 12 so'ragan akalarimiz, akalar muqaddamadi oq. Bu banetta qorasini akalar avtomat i mexanikasi. Akalar boshiga mexanikani ham ko'raveringlar. Asha nima desam ekan, haligi avtomobilga bemalol metan ham ustunovka qiladigan qo'ysangiz bo'ladigan varianti 3-chi paysasi tumankalari bilan turibdi. 2023ga 24 deyapti. Ana zavodskoy diska balon laboylar akalar spranni variantidan va salonlarga kelsak avtomobilimiz tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni xardaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. 5960 km yurgan cruise control, multisistema, undan tashqari bezprovodniy zaryadka, abagrev torpedamiz sostenasi, mana holatlari gap yo'q. Bu mexanika variantlariga kelganda bemalol propan, metan ham ustunovka qilsangiz bo'ladigan ekan, chunki biz o'zimiz ko'rdik, metangacha ustunovka qilib qo'yganlardi. И mana yonidan ham ko'rinishi. Xo'p, aka mashina 5000 yuribdi-a? 6000. Ha, bo'pti, 6000 gan deylik, 5000 qanchami deganda? Xo'p, narxichi buni? 12700. Ana akalar 12700 dollar kami bor. 3-chi paysda shu mexanikani full variantlarini. Faqat naqd pulmi bu? Naqd pul. Bankchi. Bank ham qilib olaveradi, naqd kelsa ham qilib olaveradi. Ha, gap akalar, naqd pulga kelishaman deyapti, xolasa bank ham qilib olaversin deyapti. Hop, barter imkoniyati bormi yo'qmi? Barter ham bo'laveradi. Barter ham bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Xo'p. Kelishamiz. Telefon nomeringiz? 88. 88li 964 7737 raqamiga aloqaga chiqasizlar. I qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishasizlar. Akalar 12 so'raganlarga jo'natib, bitta like bosib qo'yasizlar. 40 gradus issiqda akalar syomkalar qilyapmiz, xudo xolasa. Kommentariyada fikrlaringizni ham kutaman. Gap yo'q aka, bor ekansiz. 2024dan o'zi bormi deganlarga mana akalar 4-chi oy deyilyapti ushbu 12 avtomobilimiz. Aka, o'tiring, ko'rinmaysiz. Xo'p, i akalar paysasi ham 6, asha full versiyalaridan desak bo'laveradi. Avtomobilimiz zavodskoy, baloni, diskalari i oldida akalar bosh buferida ham sensorlarchi patronniklar bor, chunki bu o'zini o'zi parkovka qiladigan sistemalari bilan i beskruchoy do'stlari bilan akalar. Bay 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 bay, gap yo'q aka, bizga ham nasib qilsin. Bu 683 km yurdimi? Uni qarang probeli. Akalar, sidina, undan tashqari mashina sidinasi polni kojinli bo'ladi. Bu 6-chi paysali uchun. Cruise control, multisistema, bu tomonda akalar, start stop i mana bu yerda akalar slipoy zonalariga do'r bor. Mana shu narsalari qulaylik tomonlari ko'p. Mana akalar lyuklar ishlab turibdi. Xo'p, va ushbu avtomobilimizni ortidan ko'rinishi. Gap yo'q, bizga ham nasib qilsin. Mana akalar. 12 turbo premier paysasi. Akalar, kimdaki misol uchun mana shu premierlarga metan ustunovka qilganlar bor bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni qoldirsalar yaxshi bo'lardi menimcha. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? Narxini aka 10.5 ming kam bo'lyapmiz. Bu hali 5% devchilarga tarqatdi-ku deb. Ha. Aslida aka bu. Akaning nomida dehqonchilik. Akalarni o'zlari nomlari degan 10 ming dollar kam bor, tayyor ashi kredit bilan. 10.5 ming kam bor, tayyor kredit bilan. Tayyor 5% to'lov bor. 24 oyga chiqqan, 2 yilga, 2 oy to'langan, 22 oy qolgan. 4262 ming 22 oy to'lov bor. Ana akalar, ko'ryapsizlarmi? 5%lidan ekan. Ashi o'zini zavodda ishchilarga chiqqan ashi variantdagi 10x lardan. Xo'p, telefon nomerchi? 97lik 838 0101 raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolganini o'zlaringiz kirishaverasizlar. Mana, yo'q, biz hali ham mashina mexanikaga qaytamiz desalaring, aka narxi qancha sizgini? 200. Yaxshi. Ana akalar, hozir boshida bitta mexanika ko'rdinglaring. Bunisini mana 12200 dollar kami bor deyapti. 3-chi paysa mexanika tozami aka? Va bo'y aka. Kraskasi tozami buni? Tozami? 14 ming yurgan kraskalari toza. U oldilariga kelas, hadiga nima qilinibdi shunday menimcha.
Xo'sh, mana akalar probegi 14. Nimaga u qaranglar, birargisi manetda ko'rsatyapti, probegi birargisi manetda ko'rsatyapti. Men shu narsaga e'tibor qilmayapman. Avtomobilda bezprovodniy zaryadka bunda ham abagrev sidina oldilari. Xo'p, 6-chi paysdanikini orqalari ham bo'ladi. Sidina rul ponilgrovka bo'ladi avtomobilda. Yi mana ortidan ko'rinishi. 2023-ga 24, 14 ming yurgan. Xo'p, mexanika variantda 3-chi paysda mana akalar oldida tumankalari mana. Aka, bu yo oqilig'isi propan emasmi? Yo'q. Benzin hali-mi? Xo'p, narxi qancha dedingiz? 12200. Va naqdmi yo variant barter bank? Naqdga. Telefon nomer? 90-li 700 5552 raqamiga aloqaga chiqinglar, qolganini o'zlaring kelishaverasizlar. Mana 6-chi paysda ham, 3-chi paysda ham. Xo'p, motomondan ham bitta bor edi, ya'ni 3-chi paysasidan. Lekin akalar mana yerda bitta turibdi. Mashinani olish kerak o'zi aslida.